Xotindan battar insonligingni hamma bilib turibdi. Mayli, bugun orqangda kimdir turib berayotgandir. Lekin bu narsa vaqtincha, esingdan chiqarma, sen qariyapsan. Yoshing o'tyapti. Millat senga qoptimi? Bir kun gapirgan gaping, ertang gapirgan gapingga to'g'ri kelmaydigan bir aljiraydigan debilsan-u? Nimenga kerilasan, hayronman. Soch soqolini bo'yab, makiyaj xonadan chiqmaydigan bir oypari bo'lsang. Biz erkakmiz, shu gap hamma joyda gapimizga javob qilib kelganmiz. Mirzohidni himoya qilib chiqqan bo'lsam, u mening yaqinim. Do'stlar hech qachon og'ir kunda tashlab qo'yilmaydi. Senda u. Sen o'rganib qolgansan-da, yaqinlaringni ham parvot qilib, ustingdan siyib o'tib ketaverib. Bizda unaqa narsa bo'lmaydi. Bizda og'ir kunda tashlab qo'yilmaydi hech kim. O'zingdan nima yasab olgansan? Bir kun gapirgan gaping ertangi kun gapingga to'g'ri kelmaydi-ku sen. Kim haqida gapirib, bitta munosabat Atvet Ali degan bitta mullaligini bilmaydigan yo anaqaligini bilmaydigan bitta debil bor, eshak. O'zbekiston tarixi-yu, O'zbekistonda kelajagida xotinidan taloq olgan erkak bo'lgan emas. Bitta shunaqa palada tuxum chiqib qoldi. Yana xulu olish avtoritet ekan. Yana kim nima deydi? Sahoba xotinidan taloq olgan ekan. Sahoba xotinini tishlab kalla qo'ygani uchun taloq olganmi? Turk tarovat. Eshitaman. Ha. Yo'q. Yo'q. Ha. Yo, az prema efir dedim, telefon qaramadı, bu 5 minutda. Bular shunaqa gaplar, qadirdonlar. Bular esdan chiqardi. Oqpash shoh kelib, ota bobolarimiz nima qilgandi? Marg'ulonda 5 yillarga tiqib, bolalarni ko'tardi-ya. Stalbalarga osib tashadi o'zbek edi. Buni bular unutdi bugun. Chunki xoin bo'lgan uchun unutdi. Gitlerda bir gapi bor. Bir millatni bostirmoqchi bo'lsang, uni tarixini yo'q qil, keyin kelajagi bo'lmaydi dedi. Rostdan shu gap. Bir millatni tarixini yo'q qilsangiz, kelajagi vobshe bo'lmaydi. Qoraqalpog'istonda masala qo'zg'alganda, masala tinchigandan keyin chiqib munosabat bildirdi. Bu patriarx Kirillni eshagi. Qoraqalpog'dagi masalani kim qo'zg'adi? Rossiya. Maqsad nima edi? O'zbekiston davlat rahbarini tilini qisish. Agar bu Qoraqalpog'istonda qo'zg'algan narsalar bu yoqqa o'tib ketib qolganda, bu kishi muftiy bo'lardilar. Bo'lmadi deganda Ramzan Qodirovning o'rniga o'xshagan bitta o'rin yaratmoqchi edi dedi. Shuning uchun Rossiya, Putin deb hammaga da'vat qilyapti. Turkistonda nima qildi Rossiya? Ota bobolarimiz nima qilgan edi? Bugun Qodiriy deb gapiryaptilar. Qodiriyni nimaga otishgan edi sabab? Otamdan qolgan dalalar degan bir kino bor, shuni ko'ringlar, hurmatli o'zbeklar. Bunga qo'yib bersa, prezidentni qo'lidan ushlab oborib, Putinni qo'liga baylab berish maqsad. Uchinchi rum degan narsani ko'tingga tiq. O'zbekiston hech qachon Rossiyaga yo na Yevropaga, na Amerikaga birlashib yo mustamlaka bo'lmaydi. Senga o'xshagan xoin, orqa berib yuboradigan mullavachchalarning dastidan vaqtida Turkiston qo'ldan ketgan edi. Chestini himoya qila olmaydigan tayini yo palada tuxumlari deb. E'tibor beringlar. Kuni kecha bir video chiqdi. Rossiya 3-chi Rum, xolamizmi yo'mi? Rossiya baribir omon qoladi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Mana shu maqtayotgan 3-chi Ruming o'z Turkiston diyorlariga bostirib kelganda o'zbeklarning farzandlarini, otalarini, onalarini qanaqa kunga solgan edi?
G'ururi bor erkak, millatni o'ylaydigan erkak hech qachon tarixida ota-bobolarini qaqshatgan millatni kechirmaydi. Shaxsan men kechirmayman ruslarni. Sen endi xoinsan. Mansab, obro, Facebook mulla bo'lganing uchun ko'tingni ham berishga tayyorsan. Patriarx eshagi. Bu Kirill eshagi bo'ladi bu. Mana bitta dibil kiribdi. Turq tarovatingiz. Xullas shunaqa gaplar. Bizda, shaxsan menda qadrdonlar hech qachon og'ir kunda tashab qo'yilmaydi. Bu degani millat ham, vatan ham og'ir kunda tashab ketilmaydi. Mana bunaqa jipirg'ilarga qo'yib bersanglar, hamma narsani. Agar abror vatanni himoya qilsa, bilmadim yana. Shayton islomni himoya qilayotgan bo'ladi. E'tibor berib qaranglar. Kim shun bilan olishsa qamalib ketyapti-ya. Kim shun bilan olishsa qamalib ketyapti. Bir narsalar uyushtirilyapti. Millatda davrda yurgan rijol 10 ming dollar olib reklama qilasiz-ku bitta narsani. 10 ming dollar olib. Eng kami. Millatingiz biron bir ehsonga aytsa 3 mingdan kamiga bormaysiz-ku. Rijol. Ikkita surani aytib berish uchun. 3 mingdan kamiga bormaysiz-ku. Shumi sizning millatga foydasiz? Qani bu yerda mantiq? Xo'p, biz video murojaat qilgan bo'lsak, shu vaqtgacha birodan bir so'm pul olganimiz yo'q. Siz bitta ehsonga 3000, 4000 deb boryapsiz-ku. O kuni o'zingiz video qilib chiqardingiz-ku. Savol bersa, kam beribsiz? 3000 dollar berishingiz kerak edi dedingiz-ku, stavkangizni qo'ydingiz-ku millatga. Biron bir narsani reklamasi uchun pashti 50-50 o'ynayapsiz-ku. Kulgin keladi-da. O'zi qirs xoramxo'r bo'lsang-da. Yana bu kishi millatni shoni uchun harakat qiladigan kishimish. Sodiq skuldan tekinga ishlab beraman deb kirganingiz yo'q. Foydani tengma-teng bo'lishmagani uchun uni g'ibat qilib, rasvo qilib, fitna qilib tashladingiz. Xotinlardan battar gap chaynab. Turq tarovat ali. Imbrayinni ham mana shu normalniy dolya tushishini bilib qolib, fitna qilib orqasidan. Men tekinga nima qildim deb turib, nimaga 10 ming, bo'pti o'z tilingiz bilan aytasiz, nimaga 10 ming oldingiz? Millat uchun tekinga reklama qilgan ekansiz. Millatni foydasi uchun nimaga oldingiz? Halol bo'ladimi shunda? Kuni kecha muftiyatga malomat qilyapti muftiyimizga, muftiy hazratlariga. Falonchi muftiy davrida imomlar o'qisa, bo'qsa, u masjiddan olib bu masjidga qo'yib berardi. U joydan olib bu joyga qo'yib berardi. Kadrni himoya qilish kerak. Xotin bozor qilib yuboryapsizlar-ku. Uni buni qizlarini olib xo'rlab, tishlab, kalla qo'yib, sizlarga mumkinmi? Bittanglar yosh qizlarni yuragini sug'urib olyapti, mumkinmi? Qonun bor ekan, qaror bor ekan, adolat bor ekan, qaror topdi. Sizga ham shoshmay turing siz hali, sizga ham topadi. Yurib turing hozir. Kimlardir pana qilib turibdi-da. Kimlardir pana qilib turgani uchun yurib turibsiz. Ko'za kunda emas, kunida sinadi. Muftiy janoblari to'g'ri qildi. Yalinib ishlatish kerak deydi Rahmatulloh Termiziy hazratlarini. O'zini tavarik qilyapti. Prosrochni tavarsan-u? Nemenga katta ketasan? Maktabga borib dars berib, og'dan kirib, bog'dan chiqyapti-da gaplari. Falonchining kitoblarini ustiga qo'yib yaxshi ekan deydi,
asıl ma'lumotni aynan olib qarasiz, boshqa. Bunga kim litsenziya bergan? Hayronman, tavba qildim. Bolalarga da mana shu dars o'tishga. Indamang, sizga ham tashlanib baloga qo'ymasin boshingizni. Biz balodan qo'rqqanimizda, biror narsadan, biror bir qamalish yo biror bir provokatsiyadan qo'rqqanimizda bu yo'lga kirmasdik avvalo. Biz O'zbekistonga kela olmaysan, duxing yetmaydi, kelib gapir deganlarga mana keldik O'zbekistonga. Kelib pasportga topshirgan joyimizdan atmen qilib qaytib chiqqanmiz. Qochib ketdi demasin deb. G'ururimiz borligi uchun, erkakligimiz uchun o'tiribmiz mana shu yerda. Qani gapimizda biror bir jinoyat alomati bo'lsa, marhamat, bizga ham qonuniy chora ko'rsin deb o'tiribmiz. Lekin adolatni talab qilyapmiz. Qonunlarda nima yozilgan bo'lsa, konstitutsiyada nima yozilgan bo'lsa, biz dinga qarshi odam emasmiz. O'zini din deb nomlab olgan ishchilarga qarshimiz. Nimaga muftiy hazratlarini gapirmaymiz? Nimaga boshqa domlalarni gapirmaymiz? Chunki haqiqiy domlalar masjidda odamlarga to'g'ri, nima noto'g'riligini o'rgatib o'tiribdi. G'ibat qilib o'tirgani yo'q, internetga chiqib olib. 3-4 ta xotinlar zapal olib o'tirgani yo'q. Xotinlarni tishlab kalla qo'yayotgani yo'q hammasi. Bunga qo'yib bersa, O'zbekistonda xona vayronini chiqarib yuboradi bu. Agar mana shuni maslahati bilan O'zbekiston harakatlansa, buni agar mashar harakati bilan O'zbekistonni bir pul qiladi bu. Rossiyada Shamil Alaviddinov degan bitta alloma bor shunga o'xshagan. Biyan shunga o'xshagan bir Shamil Alaviddinovga o'xshagan bitta nima deydi? Rezinkada. Sendaqa insonlar bir marta, ikki marta, bir marta, ikki martaga ham yaramaydi. Bir marta ishlatilib tashalib ketilasan. Adnarazviysan sen. Biz oldingi hukumatda ham talabi bilan, taklifi bilan yoki biron bir ishimizni bitirib berish evaziga birovga atvet qilmaganmiz. Hozirgisida ham shu ishni qilmayapmiz. Bundan keyin ham bu ishni qilmaymiz. Sizga qandaydir daxlsizlik evaziga falonchiga gapirib bering desa, likkillab chiqib olib gapiryapsiz-ku. Ertaga har bir gapirgan gapingiz uchun so'rab olinadi. Har bir gapirgan gapingiz uchun. Biz hali hukumatda yoki qandaydir shaxslarda zakazi bilan birovga atvet qilganimiz yo'q. Siyosiy faollarga-yu, siyosiy blogerlarga-yu. Siz rezinka bo'lganingiz uchun hamma taqib bir-ikki marta ishini qilib olib tashab ketyapti. Munosabat rezinka atvet Ali. Meni nima deb laqab qo'ygan bo'lsangiz, biz ham zo'r laqablar bilamiz. Armancha laqablar qo'yib yuboraman, tarjimasida adashib qolasan. Xo'p, gapiradigan gaplarim shulardan iborat edi. Agar davlatga yomonlik tilasak, agar millat yomon bo'lsin desek, agar inqilob degan gapimiz bo'lganda, biz O'zbekistonni ichida emas, tashqarisida gapirgan bo'lardik bu gapni. O'zbekistonni tashqarisida ham gapirmaganmiz, ichkarisida ham gapirmaganmiz. Faqat qonunlar to'g'ri yo'lda, hammaga teng, baravar ishlashini talab qilganmiz xolos. Shuncha gapiros, ko'pchilik savol beryapti, javob bermaysiz. Kim haqida gap dedim? Munosabat rezinka atvet Ali dedim-ku. Bir qarasang bilyard o'ynab yuradi, bir qarasang field ko'tidan chiqqan kofeni maqtab yuradi. O'z og'zi bilan aytgan u field ko'tidan chiqqan kofe deb. Payshanbani gapni dushanbaga to'g'ri kelmaydigan odamda.